yoshligi umuman odamning ishi tushmasin ekan, a? Alisher. Labbay. Mol yo'lga chiqibdi. Bu yigit hali menga kerak bo'ladi. Eski hunarni boshlarmikan, nima deysiz? Tanishinglar, bu Azamat. Homilador ekanman. Shunchalik o'zgarish mumkinmi? O'zgarganim yo'q. Bu eplay olarmikan, Shokir aka? Juda bo'shku. Aziz chet elga qochib ketdi. Dadamni ham hech kim so'rab kelmadi. Harom luqma berib o'stirganmishmi? Durdoniga yig'layapsan? Ketamizmi? Menga Azamat degan yigit kerak edi. Siz unga kim bo'lasiz? Qaysidir. O'ynashlaringizdan biridir-da. Unga bo'lmasam boshqa tomondan zarba beraylik.